Elmurod deb aytmadi, ha? Nima maqsadda murojaat qilyapsiz? Shu kredit emas. Nima maqsadda kiritmoqchisiz, Akmal aka? Chorvachilik, ha? Chorvachilik bo'yicha ariza topshirganmisiz? Oila tabriklar. Qanchaga topshirgansiz? 30 million. Chorva mol boqishga sharoitingiz bor. Qachon ariza topshirgandingiz? Olishimiz kerak edi. Bo'ldi, sizga maslahat qilmaymiz, imkoniyat qadar tezlashtirib chiqarib beramiz. O'zi bu oila tadbirkorlik kredit uzmoqdan bugun ariza topshirsangiz hamma narsani bosib turadigan bo'lsa 2 kunda chiqadigan ekan. Imkoniyat qadar 1 kunda ham chiqarib bera olamiz. Uspet qo'yapsiz-da, ko'pam bo'yicha. Siznikini nazoratga olaman, hozir murojaatingizni yozib qo'ydim. Xudo xolasa bugun o'zida, deya olmasa, uzoq ertaga men sizga ishingizni hal qilib beraman.